Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana mashinachalarimizni YouTube kanallariga qo'yishni boshladik. Bizga obuna bo'lib qolinglar, shu kanallarimizni tarqatib yuboringlar uzoq-uzoqlarga. Yoshi katta otaxon, onaxonlarga mingani вообще ajoyib metan заправка larda очередь da turadigan narsalardan emas. Bemalol ko'rishlari mumkin. Oqlari, qoralari juda ham ajoyib. To'liq zaryadda hozirgi paytda 100 kilometr yuradi. Buni ko'rishlaring mumkin. Akkumulyatorlari вообще bomba. Mana. Akkumulyatorlari litiy akkumulyator. Yo'q deganda 3 yil indamay yuradi. To'liq zaryadda hozirgi paytda 100 kilometr yuradi. Pechkalar yozsa sal kamroq yuradi. Yozda 150 kilometrgacha yuradi. Sizlarni ko'rishlaring mumkin. Kimga kerak bo'lsa, manzilni bilasizlar, ekranlarda nomerlarimiz bo'ladi. Bemalol telefon qilishlaring qilib murojaat qilishlaring mumkin. Kanallarimizni kuzatib boringlar, obuna bo'lib boringlar. Shu kanallarda yangiliklarni qo'yishdan to'xtamaymiz. Faqat bizda moshinacha emas, ko'p narsalar bor buni. Riksha, skuter, velosiped, motorol, nima sohada bo'lsa bor. Bemalol telefon qilishlaring mumkin.